بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى جب عدد حمد صنع على رمز بولسن رمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حضرت لرجس صلوات وسلام رمز alloh taolo barchalarimizni ixlos bilan kunduzlari tutayotgan ramazon oyi ro'zalarimizni dargohida qabul aylasin kechalari hatmi qur'onlarda taroveh namozlarida qoim bo'lyapmiz alloh taolo qilayotgan barcha solih amallarimizni dargohida qabul aylagan bo'lsin albatta mana shunday go'zal holatda ibodatlarni ado etishligimiz ya'ni ro'zalarni tutishligimiz ibodatlar namozlarimizni xotirjam holatda ado etishligimiz uchun eng katta sabab yurtimizda bo'lib turgan mana shunday tinchlik xotirjamlik kunlarni sababidan chunki mana shu ne'matlarni alloh taolo siz bizga beryapti mana shu xotirjamlik ofiyat ne'matini ostida xotirjam yashayapmiz va ibodatlarni ham xotirjam qilyapmiz albatta bunga sababchi bo'lib turganlar ya'ni <coughs> ya'ni tinchlikka xizmat qilib turganlardan alloh o'zi rozi bo'lsin va bu tinchlikni alloh taolo to qiyomatgacha bardom aylasin dinimizda vatanparvarlik degan tushuncha bor ya'ni har bir inson o'zi tug'ilib o'sgan kindik qoni tug'ilgan yurtni sevadi va farzandlarini ham mana shunga ya'ni tarbiya qilgan holatda vatanini sevishlikni ya'ni qalbida his tuyg'usini farzandlariga shu kabi tuyg'ularni o'rgatgan holatda o'stiradi chunki hammamizga ma'lum vatan bu muqaddas diyor qayerda tug'ilganimizdan qat'iy nazar biz vatanimizni yaxshi ko'ramiz vatanimizni ravnaqi uchun qo'limizdan kelgancha hissa qo'shamiz mana ulamolar aytganlaridek vatan ravnaqi uchun tinchligi uchun har bir inson qo'lidan kelganicha ke xizmat qilishligi lozim yoshlar ilm oladi ta'lim oladi ta o'rta yoshlilar halol mehnat qiladi halol iriz topadi yurtini uchun rivoji uchun xizmat qiladi tinchligi uchun xizmat qiladi va mana shunday mo'ysafid insonlar esa ular yurti uchun duo qiladi mana shu bilan vataniga qo'lidan kelgancha hissa qo'shgan bo'ladi hattoki payg'ambar alayhisalotu vassalom ellik uch yil davomida makka mukarramada yashaganlar o'zlari tug'ilib o'sgan yurtlari qancha u kishiga tazyiq bo'lgan hattoki u kishini jonlariga qasd qilish holatlari bo'lgan va mana shu holatda o'z yurtlarini makka mukarramadagi ulug' zotni tashlab ketishlikka majbur bo'lganlar hattoki hajrat qilib chiqib ketib turgan vaqtlarida ham payg'ambar vasallam Makka ga qarab aytgan ekanlarki ما ما من بلد ولولا قومي منك سكنت غيرك غيرك ya'ni ey makka sendan ko'ra menga sevimliroq va suyukliroq shahar yo'q agar qavmim meni sendan chiqarmaganida aslo sendan boshqa joyni makon tutmasdim deganlar rasulullohdek zotlar ya'ni payg'ambardek zot o'z yurtlarini tashlab ketishga majbur bo'lgan nima uchun bu kishiga tazyih kuchayganligidan lekin shu holatda ham xafa bo'lib xafa bo'lgan holatlarida yig'lab chiqib ketganlar va mana shu holatda alloh taolo oyat nozil qilgan shaytonir aubillahi ey muhammad alayhisalom albatta sizga ushbu qur'onni farz qilgan zot shak shubhasiz sizni qaytish joyiga ya'ni makkaga qaytaruvchidir deb mana qasos surasida oyat nozir bo'lgan sakson beshinchi oyat mana shu holatda rasululloh xursand bo'lganlar har bir inson makka mukarramani orzu qilar ekan u yerda borib yashashlikni orzu qilar ekan lekin ulamolar aytishadiki o'zingni yurtingda yashab turib u yerga muhabbat qo'ygin ya'ni o'sha muqaddas joyga borgan taqdirda ham beodoblik qilmasdan o'zingni yurtingga kelib ibodatni go'zal holatda qilginda u yerdi yaxshi ko'rib ibodat qilishlikka oshiqqan der kanlar demak biz mana shunaqangi go'zal diyorda ta alloh taolo sizu bizga muqaddas diyor jannat makon yurtni berdi bizni mana shunday katta katta jamoat bo'lib masjidlarda hatmi qur'on o'qishlikka juda ham ko'p yurtlarda mo'min musulmonlar orzumand bizga o'xshab mana shunaqangi katta jamoat bo'lib namoz o'qishlik ular uchun orzu lekin olloh sizu bizga shu ne'matni beryapti masjidlarimiz ochiq go'zal holatda masjidlarimiz ibodatlarni xotirjam qilyapmiz buning uchun yaratganga biz ko'p shukurlar aytishligimiz kerak ana alloh taolo qur'oni karimda marhamat qilib billahi shaytonir rojim qasamki bergan ne'matlarimga shukur qilsangiz ne'matlarimni ziyoda qilib beraman bordiyu kufrona ne'mat bo'lsangiz azobim ham qattiq deb ana alloh taolo marhamat qilyapti shuning uchun robbimizdan duo qilib so'raylikki bu ne'matlarni bardavom qilsin yurtimizni tinchligiga ko'z tegmasin to davri qiyomatgacha mana shunday ofiyat xotirjamlikda mo'min musulmon xalqimiz ibodat qilishda alloh nasib etsin mana shunday ramazon kunlarini qadr kechalarini ulug' kunlarni alloh taolo bizga uzoq yillarga bardavom aylasin